Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana yangi partiya qo'zi qo'chqor sog'lig'imiz yetib keldi. Bittasi qo'chqor, bittasi sog'liq mana. Qo'chqorimiz afg'on qo'chqordan, sog'liq arashan, чисто. Qirg'iziston Bishkek shahridan keltirilgan mana. Zotiga, yeb ichishiga, hamma yo'g'iga garantiyasi bor. Qiziqqanlar nomerni qo'yib qo'yamiz, telefonni qilib aloqaga chiqaverasizlar mana. Manzil Namangan tuman Tepaqo'rg'on qishlog'ida Boburjon akamizni qo'rasida. Onlayn savdo yo'q, kelib ko'z bilan ko'rib savdosini qilib olib ketaverasizlar. Mana. Hozir yetib keldi, narx hali to'liq chiqqani yo'q. Va xolasa telefon nomerini qoldiramiz, telefonni qilib bemalol bor ma'lumotni olaverasizlar mana. Mana yurishlari. Seleksiya qilaman degan akalarimizga mana ikkovidan ham zo'r volosa bo'ladi mana. Sog'liq arashan, qo'chqorimiz afg'on. Mana. Sog'lig'imiz sal hurkakroq ekan. Joyga bittadan like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar. Birinchi marta kelish bilan shu kanalda chiqib turadi, xudo xohlasa mana.